Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yurtdoshlar, og'alar, ukalar. Nechsizlar, yaxshimisizlar? Sizlarga bugun necha video oldi va'da bergan, necha parrandalarni, necha uydagi fermalaringizdagi boqib qo'ygan narsalaringizni zo'r etib oziqlantirish, zo'r etib emas, bir sifatli etib oziqlantirish. И yana bir narsasi arzon usul bilan, arzon narx bilan zo'r necha эффективный yem berish usulini o'rgataman. Endi o'zim sinab ko'rgan o'rgataman emas, men o'zim qo'llaydigan narsani sizlarga ko'rsatib beraman. Videoni oxiridan ko'ringlar, zo'r-zo'r ma'lumotlarni ko'rsatib, tushuntirib, hamma narsani birma-bir отдельный o'rgatib, ko'rsatib o'taman. Sizlar просто videoni oxiridan ko'rib turib, layklarni ayamsizlar degan umiddaman. Videoni esa ketdik, boshladik. Qishdan sovuq kunlari davom etib turibdi. Parrandalarni esa boqishda biza davom etib turibmiz. Bugun yana eshikdan chiqib ko'pman, havo kunduz kuni плюсовой bo'lgan vaqti avvalgi videoda aytib tushuntirib o'tganimdek, havoni almashtirish aytib ko'pman. Oddiygina eshik ochib ko'pman, hech qanday hech qanday ход yo'q. Bu yerlara davom ahamiyat bermasdan sal бардак roq berib pana bona kirgizib ko'pman bu yerda pilka, somon, idishlari mayda chuyda. Чистый shu nechik holatda turgan bo'lsa shunday tushiraman man. Necha nechik turgan bo'lsa man bir boshqa yerlarni o'zgartirib aytadigan odatim yo'q shu. Borini boricha ko'rsataman. Keyin bugun bir toza bir yangilik ham bor. Videoni oxiridan ko'rsangizlar, hammasini ko'rsatib o'taman. Toza xo'roz ko'rinib turibmi? Kallasi chiqdi bitta. Jujuklarni deb o'tirdik bilan. Xo'rozlarni tufalam zo'r. Ular hali papavaj bular deb debsam chiqmadi oyoqqa. Hali bu xo'roz bo'lib esirgani qichqirgan ham yo'q, bular chaqirgan ham yo'q. Bu yoqda zo'r tulak keldik. Bularni parladik deydilar. Mana ko'rgan. Tepada turgan, yonida turgan nima edi-ku? Mekan. Bir dona. Shuni bana o'tirdim. Mana chiqarib ko'rsataman. Videoni oxiridan ko'ringlar, do'stlar. Like, comment ayamasangizlar man so'nib, xursand bo'lib aytgan mehnatimdan rozi bo'laman. Men sizlardan hech narsa so'rab turganim yo'q-ku. Просто bir oddiy подпись, like, comment. Bo'lgani. Bu yerda bir kichkina qisqacha обзор. Dan narsa davom ettiramiz. Bizning shu yerda bir kichkina nazor yazdi. Кухня deymi, vajlar bor. Bu yerda menda ahamiyat bermasa sal бардак roq. Barini boricha. Bu yerda ko'na vajlardan aslan mayda chuyda tuzatib qo'yibmiz. Bu ko'na qozon. Ko'na qozon yana sizlar oddiygina sizlar лайфхак larmi bu nodasizlar shu tez bilasizlar endi bu oh qichqirdi. Bu kommentdan negativ yozib tashlash, uni minnat tashlash u shart emas. Borini boricha oddiy, eng oson, sodda usul bilan ko'rsataman. Hammani uyida ovqat etgan vaqti yo bir narsa pishirgan vaqti ya'ni отход chiqadi. Bu отход deganda отход emas, mol beriladigan помой. Bu yerda gashirni ko'ki, kartoshkani o'zini ustini tozalagan ko'ki, bu yerda bodring bor masalan, u uydan ortib qolgan pomidor, piyoz, shuni ko'klari bu yerda oddiy. Yomon narsa emas. Uydan chiqqan shu tozalanib, o'zlaridan chiqqan baribir buni molga berasizlar yo мусор ga tashlab beradi ko'p odam. Shu narsani endi sizlar gaz yoqib buni pishirish u arzon usul deb aytiladimi? Bu pishirib oxirini aytish shart emas. 5 minut, 10 minut. Buni особенный qizdirib olsa bo'ldi buni. Просто issiqlik berish uchun aytib qo'yibman man bu narsani. Oddiygina ozgina tengina suv solasizlar. Sal bu porinday bular bo'shaydi, bo'shiqqina bo'ladi. Yani porlanib chiqib turibdi. Bu suv sal yo'qolib ham ketadi. Porlanib ikkita bilan qizdirib oladi. Shuning uchun ustini beklamay qo'yibman. Suv tengda ozgina suv porlanib chiqib ketsin, и bilan bo'shatsin, qizdirsin degan maqsadda. Dim issi pishiradi aytib ham bermanglar. Oddiy помой. Bu помой просто ozgina kichkina narsalarni qo'shsangizlar zo'r effekt beradi. Bular nima desangizlar, bular duz. Oddiy o'zimizni yeydigan duz uyda. Bu qimmat narsa emas bu. Помой laringiz qaranglar mut. Bu duz почти bu dim paketini sizlarga 1000 so'm, 2000 so'm beradi. Shu duzdan har safar shu pishirsangizlar ozgina shu sapalab beringlar. Chunki bu duz odamni o'zini ham kerak, bu hayvonlar ham tanasina kerak. Mol qo'yib boqadigan odamlarni ko'rgan bo'lsangizlar, duz osib qo'yadi yonida. Duz me'yorida zo'r effekt beradi tanaga. Keraksiz yog'larni eritadi bu duz. Ozgina shuni sapalab berasizlar. Keyin har kim uyida bu baliq narsa qovurgan bo'lsa biladi buni. Necha yog' ortib qoladi. U yog'ni boshqa ovqatga ishlatib bo'lmaydi buni. Отход yog'i bu ishlatib qo'yma tashiydi ko'p, to'g'rab chiqib мусор tashiydi. Bu narsani баклажка ga solib qo'yibman. Shu помой ni pishirgan vaqtda ozgina shu aytib beraman. Bu baliq yog'i eng kuchli narsa bu. Buni baliqni отход ini bilsangizlar, bozordan sotib olib, tovuqchalar tuxum tug'dirmoqqa fermerlar olib boradilar buni. Бачок бачок etib. Oddiy shu yog'ni ko'na отход yog'i bu. Mut u narsa ham. Помой lardan mut, duz ozgina 1000 so'm, 2000 so'm demasangiz ozgina gaz. Suv keyin soldik. Bo'laveramiz. Yana oddiy teyindan yomon narsa yo'qmi? Piyoz, pomidor, ko'klari yana issiqqina bo'ladi qishni kuni. Sizlar ham shu sovuq etib, duo etib yeydi bular ham azat. Bular berdik duzlari, ya solgan baliq yog'imiz. Bir zamon tursa hozir teyinda ozgina suv bormi, ko'rib turgan sizlar, ko'rinib turgan bo'lsa. Suv parlanib chiqib ketadi, quruqlashadi bitta. Aslida teyinni o'chamiz 5 minut 10 minut ko'p emas. 5 minut 10 minut. Mana keyin kapaka bulab ozgina danasini sapalab beramizdan beramiz. Hozircha bizdan yetgan narsa 5000 so'mlik yem yetdimi yo'qmi, lekin bu katta ko'p narsam yetadi bu, ko'p bu men uchun. 2 qator beraman bu narsani men. Bir kunima полностью azon kechima yaraydi desa ham bo'ladi. Bu video azon bilan olinib turibdi bu narsa. Yana sizlar oddiygina uy sharoitida nima desa bo'ladi, arzon ham sifatli yem tayyorlash deb men bemalol aytib bilaman. Bu qo'shib turgan ichindagi bor narsalaringiz, nima desam ekan, bu eng zo'r versiya desa ham bo'ladi. Tabiiy o'zingizdan chiqib turgan kartoshka, piyoz, kashir, u narsalar bari bilan pochaqindan bo'ladi vitamini. Pochaq bo'lsin, boshqa bo'lsin. Duz solasizlar, yog' ozgina ko'na u ishlatilmaydigan mut yog' u. Shuni qaynatib berasizlar ozgina 5 minut 10 minut. Shu bilan zo'r bo'lib ketaveradi. Videoni oxiridan ko'ringlar, zo'r yerdan ko'rsataman yana. Necha kun oldi tumanli havo bo'lib turadi. Bu ham cho'da tuman tarqadi. Bu xorazimiz, oh, qumri kiribdi, beradi chiqarib beramiz oston. Qumri lagerga tushgan danalarni yeb yuradilar, zayli ular ham nasibasi. Nasibasi bor bo'lsa yeydi. Cheychalar qumrilar kirsa. Bu yerda qichqirib yotdi bu xo'roz, asirib. Qichqiradi, hozir qarab turinglar. Qani bir qichqirib ber. Qani, bo'lsin birni. Zo'r o'zi bu. Sizlar aynan chiqarib ko'rsataymi ekan. Hozir bu yoqda davomini ko'rsataman videoni. Hozir bularni chiqarib bering ko'cha. Yana do'stlar, toza xo'rozimiz. Mana bir bratimiz yaqin berib turdi buni vaqtinchalik. Davrada o'ynab chempion bo'lib o'tib turgan xo'rozlarning ham tanasi bu. Mana tuxum keldik mana. Unda ko'rib turgan bo'lsangizlar, shisha ko'z bedana parda aytadiganim bor-ku. Bedana parda endi bedana par emas, bu sal olachiparrak. Mana shu xo'rozni tulakni ikkab qo'shdik. Biz полностью 4,5 kilodan ziyod iri suyak narsa. Chisting qoni toza narsa bu. Badallarni ko'rib do'stlar. Sayrab turibdi xo'roz, sayrab, asirib. Tovuqni chaqirib turibdi, tovuqni. Ko'kirdab tovuqni chaqirib turibdi, tovuqni. Mana. Aylanmaqa bugun chiqardim, bu endi havo normalniy bo'ladi, bitta gengda yursin bo'ladi. Mana, necha ko'pdi parlanimiz. Bu yaqinda tuxuma kiradi, yana gap turibdi bu. Xo'roza bostirib o'tdi. Oyoq yo'ttirar osilib, bitta ochilib. Zo'r vajmadan. Mana. Vaj. Xo'rozvoy. Ha, jonim sen. Xudo xohlasa tuxuma kirsa, bularni tuxumidan chiqaramiz degan umiddaman. Tez arada tuxuma kirsa zo'r oladi. Ko'p odam tuxumidan so'rab turibdi bu narsalarni boshda o'zim chiqarib olib. Birinchisini keyin so'ragan odamlarga birinchi chetdan Xudo xohlasa beramiz. Beramiz emas, men qizg'anmayman, просто asta sekin o'zimda albatta ko'p emas-da, ko'p emas. Astan jo'jalarni chiqarib. Belə kül dökük qopmaz. Kül dökük qılğanımız kölənib başlayadıq. Çıxqan vaxtı kölənə düşən nərsəyə bu. Bu tovuq üçün gerek olan nərsə bu kül. Pəti üçün, tənəsi üçün. Keyin bir də daş var, meydə daş. Şu daşını hər səfər çıxqan vaxtı mərhəmət bərgənmə bu nərsəni köp ağamlarım, başqalarım aytqan daş yeydi. Tovuq, xoraz daş gerek. Tənəsinin orqanizminə meydə daşlarını çöpləb yeydi ekan bu. Şöyle çıxqan vaxtı ki öləni yeyəməz daş çöpləb yeydi bulan. Şu daş girib şundan bildim mən. Köp daş yeydi. Meydə daşdan bu özü. İçləndi meydələri köp. Şuna yeyib bular. Şunun üçün deyim. Azanda topraqa köhlənib başladı bular. Köp oğul çıxmadılar, soğuqlarına çıxarmayın qoyan. Bir həftə olub çıxmadı, o gerek bular. Çıx. Aslan seyir başlandı. Bunlar indi bir sətdən yürüsə, keyin aslan hər bir kətəkini bir sət bu gün. Xudo xalasa çıxarıb balamız. Ertəngəm hava yaxşı olsa ertəngəm çıxaramız. Hava yaxşı olsa ilacı varsa köçəyə yürüyüb alınlar, kətəkdə qoyar bənlər. Və yeyəndən keyin bir aylanıb yürüsə, seyir etsə bu ösədi bu nərsələr. Ösmindürtdü, ösədi. Prosta vəziyyətini bilib köçəyə aylanmağa çıxarıb durunlar. Hava qaranglar, lekin bu soğuq ozam çıxarıb, bu şamallatıb, kəsəlləndirib bundan bom edilir ki. Bunlar indi bir zaman yürüsə videonun axırına görünlər dostlar. Hələ yemni pişkəndən keyin bərişdən görsəm hələ bərəmiz. Evet canavar sırt tutdu. Tərəng xoraz, tərəng. Ötə tərəng başlaydı ki. Orada xalasa zor cücələ alamız buradan. Məkarlarını çıxardıq indi məkarlarını. Növbət. Sizlər obzor etiş üçün bu. Bu olmasa az bir zaman yenə köprək görəməm bulan az. Həmməsini bir cidden sizlərə göstərim deyə məqsəddə çıxartdırmam bulan. Nechik məkarlar. Ahamiyat bergan olsangizlar bir o'zgarishni sezgansizlar. Hammasini götda osilgan уже. Tuxuma yaqinlashyapti xudo xolasa bir yana bir 2 hafta uzoqi oshib borsa maksimal 1 oy. Endi 1 oyga yetmaydi-ku, grubiy hisobda aytib turganim. Yana maşallah. Ko'p odam so'rab turibdi, makallar sotilamı? Yo'q do'stlar, yurtdoshlar, makallar sotilmaydi. Xudo xolasa tuxuma kirsa tuxumundan beraman. Satamiz tuxumundan, xudo xolasa. Göz değməsin tüfələm deb yozib turganlara alohida rahmat. Do'stlar, bizani men YouTube xarakteristika statistikasini ko'rsam, bizani 95% odam obuna bo'lmay kuzatadi ekan. Shu nima hayron qolib ketdim. 95% odam degan bu kam emas-da. Shu obuna tugmachasini bosib qo'ysangizlar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Ya sizlardan bir ikki so'm pul olinmaydi. Nima deydi bu? Nima deydi? Yangini joyi bu bir xil bu. Unda raketa qanat, raketa, qaravoy. Qaravoy shepi bularni. Panani yoldirashini aziyatinglarman, panani yoldirashini. Tüfələm deb yozib qo'yaringlar yana kommentariya. Yozib turganlara, qo'llab-quvvatlab turganlara alohida rahmat, respekt. Sizlarga alohida. Shu yerni ko'lab, shunday yursalar, bulara zo'r. Yana ko'ttilar osilib bossansdan hammasini tuxuma yaqin. Ochilgan hammasi 2 barmoq, 3 barmoq. 2 barmoq, 3 barmoq endi ne to xayolga bormanglar, ko'p odam boqib turgan odamlar biladi. Nima o'lchanishini. Xudo xolasa bularni uchisini ham bir xo'roz akkalamiz, yana bir tuxuma. Organ o'zini adinni, keyin yana bir tulak akkalish plan bor. Bular bilan qo'shmaganimiz sababi bular hali tamom tuxuma yaqin emas. Menimcha deb o'ylayman. Orga bir o'zi turgani tuxumadim yaqinga ko'rindi menga. Men bir o'zi turgani shunga qo'shib edim, bularga qo'shmayin. Tulakni, akkayin tulakimni. Bular ham adinni bir toza yana bir zot ko'proq assortiment etish uchun yana bir tulak ikkalish plan bor. Bular tuxuma kiraversin, shuni kutib turibman. Tuxuma kirsa, aryandanamiz o'chirib qo'yibman. Yani уже adını yem desak ham bo'ladi, pishirib qo'ygan. Shuni o'chirib qo'ydim уже uni. Oh. Shular ketakning ichida qolib qisilqadilar rasmiy. O'chirib qo'yibman, bitta issiq qaytsin bor dedim. Dim isitib berib qo'ydim, yelimcha etib bering. Hozir yana ozgina kapak, yana sharda miydan katta danasi shularni qo'shib berib bulab bersak zo'r bo'ladi. Pishgan bu narsalar. Bular pishgan. Bular banda ozgina sayratib birinchi bitta dam bodini qaytarib. Yine bular yeyishlar. Yana ikki kelib oldik. Bu men ko'proq bo'ladi deb o'yladim. Bu pishgandan keyin sal qizgandan kichikroq qildi ekan bu. Oddiygina bug'doy kapak. 2 qism, 3 qism shuni solib beramiz. Az qaytarib bunga solamiz bulab. Keyin har doim men aytaman, o'zim beraman, danani ozgina bundan solib beraveramiz. Ichine. Ham zo'rdan. Hamma o'zi qo'shilib turibdi. Ko'rib turibsizlar, mix bo'ldi bu degan narsa, mix. Bo'limiz, aralashtiramiz, o'zini yangi suv, baliq, yog'lari, narsalar bilan eziladi hozir buni. Yaxshilab aralashtirib bersak. Dim ne'mat, dim botka degan bermanglar lekin. Berjak bo'lsangizlar minnattirib, sal quruqroq ham yaxshi. Izg'ar narsa yeyaversa ham bo'lmaydi, keyin quruq narsa yemaydigan bo'lib qoladi. Bizdan ketgan narsa ko'rib turgan bo'lsangizlar, ko'p narsa ketmadi. Bir ketgan bo'lsa ozgina gaz ketdi demasak, ozgina bir qism, ikki qism kapak. Eng arzon usul arzon usulga nisbatan sifatli yem deb bilaman men bu narsani qishni kunida. Faqatgina qishni kunida, chunki bu issiq yem birinchidan. Ikkinchidan bu shunchaki tabiiy narsa bo'ladi. Hech qanday bir yomon isimda narsasi yo'q. O'zingizni uyingizdan chiqadigan oddiy otxod. Otxodni minganda pul aylantirish desa ham bo'ladi men uchun. Bular hozir ochvona joni qilib yotibdi bular, katakda turib o'zini kataga urib. Haz etmaydi bu narsani. Bu ves beradan bu. Zo'r. Shuni ham ayting, eng zo'r ves beradi desa ham bo'ladi. Uyingizda tuxum yo'nalishi deysizlar, go'sht yo'nalishi, hamma narsangizni bersangizlar bo'ladi bemalol. Buni lekin urushtirib, tayyorlab o'tirgan xo'rozlaringizga bermanglar lekin bu narsani. Bu yog' boylatib tashlaydi, samirtirib beradi bu jolli. Hammasini bir qator berib chiqdik endi. Ko'chadagilarni ham berdim. Endi eshitmabmisizlar, men o'zim ham video ko'rib, ham o'zim olib, bular ham yeb yuribdi yana. Yopadilar aziyat. Bugungi videomiz sal cho'zilib ketdi. Kattaroq bo'ldi. Lekin sizlarga manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, shu qo'llab-quvvatlab tursa degan umiddaman. Do'stlar, men sizlardan bir ko'p narsa so'rab turganim yo'q. Просто ozgina поддержка. Videoni oxiridan ko'rganlarga alohida yana bir marta rahmat. Bizlarni ko'p O'zbekistondan, chet davlatlardan ham kuzatib turibdi ekanlar, kommentariy yozib turibdilar. Молодец deb. Ko'p sevindim lekin shularni o'qib. Keyingi videoda nechik temada video chiqarishimni xohlasangizlar, kommentariy yozib qoldiringlar. Eng ko'p so'ralgan narsa bo'yicha, kommentariyada yozib so'ralgan narsa bo'yicha video yozib chiqaraman. Ne deysizlar? Hamma ham ko'pchilik odamga qiziqadigan narsani chiqaramiz. Yana bularning yopishlari taqillatib tashladilar. Soppa tez ochvona. Oh, astaroq, astaroq, qizishmanglar. Bugungi videomiz shu yerda bo'lmasa tugadi. Keyingi videolarni ham o'tirib bermang, obuna bo'lib kuzatasizlar degan umiddaman. Hammaga rahmat.